Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida Nexia 3 avtomashinasida gumonlanuvchi o'ziga nisbatan o'tkazilayotgan tadbirdan qochib keta oldi. Qashqadaryolik blogger Kapitan Karimov tarqatgan ushbu videoda voqea haqida hech qanday xabar berilmagan. Insiderlarimiz bu huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning tadbiri bo'lgani va tez orada bu haqda batafsil ma'lumot berilishini aytishmoqda. Aziz yurtdoshlar, sizlarga sifatli va arzonlanmagan darvozalarni taklif qilamiz. Siz xohlagan dizaynda yasab beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin.